Hammaga salom. Sizlar bilan Said. Bugun Vaqt mashinasi degan kino haqida gaplashamiz. Filmni to'liq shaklida ko'rmoqchi bo'lganlarga Telegram kanalimga yuklab qo'yganman. Vaqti oltindan qimmat bo'lganlar uchun esa kinoni qisqa qilib boshidan oxirigacha aytib beraman. Alexander Hardigan, daho olim va iqtidorli o'qituvchi. Tenglamalar ustidan kechgacha ishlab muhim bo'lgan bir narsani unutdi. Uning do'sti va hamkasbi David Felby Alexanderning bugun uchrashuvi borligini eslatish uchun yoniga keldi. Alex kiyimini almashtirish uchun uyiga shoshiladi, chunki bugun u uchun muhim kun. Emma ismli sevgilisiga turmushga chiqishni taklif qilmoqchi. Uyda Alexni uy ishchisi kutib oladi. U Alexni tartibga solishga yordam berib, Emmaga atalgan uzukni berganidan keyin Alex uchrashuvga jo'nab ketadi. Alexander uchrashuvga kech qolayotganini bilib, shosha-pisha boshlaydi. Ikki juft uchrashganidan keyin parkda sayr qilishga qaror qilishadi. Alex qo'l va yuragini Emmaga taklif qilish vaqti kelganini bilib, uzukni berganidan keyin qiz turmushga chiqishga rozi bo'ladi. Shu vaqtda daraxtning ortidan shubhali bir odam paydo bo'lib, u yangi turmush qurganlarni tabriklab, Alexanderga to'pponchani yo'lladi. O'g'ri pul va soatni talab qilib, Emmadan uzukni olishga harakat qilganida, qiz qarshilik ko'rsatadi. Shunda o'g'ri bilmagan holda Emmani otib qochib ketadi va Emma Alexanderning qo'lida vafot etadi. Og'ir yo'qotish oqibatida Alexander 4 yil o'z laboratoriyasidan chiqmadi va shu vaqt ichida hech qaysi mehmonlarni qabul qilmagan. Hattoki do'sti Filbini ham. Alex esa soqoli o'sib, o'ziga umuman qaramay qo'ygan. Doskalar tenglamalarga to'lib ketgan va nihoyat 4 yil og'ir mehnat bilan bir g'oyani amalga oshirib, do'stini o'z laboratoriyasiga kirishga ruxsat beradi. Yangi hayot bilan yashashni boshlash vaqti keldi va Emmaning o'limiga u aybdor emasligini Filbi aytadi. Lekin Alexander uni gaplariga quloq solmaydi. Parda ortida katta narsa, qandaydir mexanizm yashiringan. Filbi ketgach, Alexander o'zini tartibga solib, o'ziga mos bo'lgan kiyimlarni kiyib, pardani chetga tortadi. Pardani ortida ajoyib, aql bovar qilmaydigan konstruksiya. Emmani qutqaradigan, o'tmishni o'zgartiradigan vaqt mashinasi edi. U mashinani ishga tushirib, 4 yil oldin Emma vafot etgan kunga qaytadi. Uchrashuvga kech qolmasdan Emma bilan ko'rishgani boradi. Emmani bog'da topib, o'g'ri yurgan parkka sayr qilgani emas, aksincha uni shaharga olib ketadi. Alexander Emmani ko'rganidan juda ham baxtli. Shunda Emma unga gul sovg'a qilishni so'raydi. Alex qizni qoldirib, yo'lda narigi betidagi gul do'konga yuguradi. Gul tanlayotgan paytida baxtsiz hodisa ro'y beradi. Yo'lda ketayotgan arava ag'darilib, Emmani ezib qo'yadi. Alexander ich-ichidan vayron bo'ldi. U o'tmishga juda ko'p martalab qaytadi, lekin nima qilsa ham Emmani qutqara olmaydi. Bu muammoni yechimini topa olmay, Alexander kelajakka sayohat qilishga qaror qiladi. Uning fikriga ko'ra, kelajakdagi olimlar vaqt sayohatini o'ylab topib, to'g'ri tushunishgan. Demak, ular o'tmishni qanday o'zgartirishni bilishadi. Alexander yana vaqt mashinasiga o'tirib va bu safar 2030-yilga qarab jo'nab ketadi. 2030-yilda insoniyat oyni to'liq o'zlashtirmoqda. Kelajak Alexni hayratga soladi. Alex o'tmishdagi olimlar singari kutubxonaga ma'lumot olish uchun jo'nab ketadi. U kutubxonada ekranlarda o'zini odam qiyofasida aks ettira oladigan Vox ismli sun'iy aqlga ega bo'lgan kompyuterni uchratadi. Alexander Voxdan nima uchun o'tmishni o'zgartirib bo'lmaydi deb so'raganda, Vox chunki o'tmishga qaytib bo'lmaydi deb javob beradi. Vox Alexga vaqt sayohati mumkin emasligini, bu fantastika bo'lib qolganligini ma'lum qiladi. U hattoki Alexanderning tadqiqotlarini topadi. Lekin u yerda vaqt sayohati haqida faqat nazariyasining parchalari bor xolos. Buni ko'rgan Alex yanada ham tushkunlikka tushadi. Keyin u o'z omadini yanada ham uzoqroq kelajakda sinab ko'rishga qaror qiladi. U vaqt mashinasini ishga tushiradi. Lekin uni e'tiborini noodatiy zilzila o'ziga jalb qilganidan 2037-yilda to'xtaydi. 2037-yilda Alexander butun dunyo vayron bo'layotganini ko'radi. Alex boshini ko'tarsa, osmondagi oy bo'laklarga bo'linib ketgan. Alexanderni olib ketmoqchi bo'lgan politsiyachilar, muhandislar oy yuzasi ostidan tunnellar ochish uchun portlovchi moddalar miqdori noto'g'ri hisoblanib, sun'iy yo'ldoshni portlatib yuborishganini tushuntirishadi.
Shu vaqt oyni bo'laklari yerga tushib, portlashlari hamma joydan eshitila boshlaydi. Alex politsiyachilarni qo'lidan chiqib ketganidan keyin, politsiyachilar o'zlarini qutqarib qolishga harakat qilishadi. Aleksandr vaqt mashinasiga sakrab olib, mexanizmni ishga tushiradi. Kutilmagan portlash oqibatida vaqt mashinasi silkib ketganidan keyin, Aleksandr boshini urib olib, hushidan ketadi. Shu bilan birga u tasodifan vaqt tezligini oshirib yuboradi. Shunda vaqt mashinasining sferasidan tashqari bo'lgan butun dunyo juda tezlikda o'zgara boshlaydi. Alex uyg'onib, vaqt mashinasini to'xtatganda vaqt hisoblash mexanizmi 802701-yilga kelib to'xtaydi va Alex yana hushini yo'qotadi. Aleksandr notanish tilda gaplashadigan begonalarning uyida o'ziga keladi. Alex og'ir jarohat olgan. Unga bir ayol va uni o'g'li yordam berib qaragan. Alex kiyimini kiyib, qayerga tushib qoldim deb atrof muhitni o'rgangani chiqib ketadi. Tashqariga chiqib hayron qoladi. Daraning devorlari uylar bilan osilgan. Uylar bir-biriga kichik ko'priklar va zinalar bilan bog'langan. Alexga g'amxo'rlik qilgan qiz uni tilini bilar emish. Qizning ismi Mara. Alexning tilini qadimgi toshlardan o'rganib olgan ekan. Mara Aleksandrdan qayerdan kelding deb so'raganda, Aleksandr esa o'tmishdan kelganini aytadi. Mara Aleksandrga ishonadi. Lekin Mara qolganlarga Alex boshini urganiga aqldan ozgan deb aytishga majbur bo'ladi. Chunki Mara agar yolg'on gapirmaganida qabila aholisi Alexni pastga daryoga tashlab yuborishardi. Bu g'alati dunyo tinch va ruhlantiruvchi joyga o'xshaydi. Ammo undagi hamma narsa bir qarashda ko'rinadigan darajada tinch va xavfsiz emas. Yarim kechasi Aleksandr qo'rqinchli tushdan uyg'onib ketadi. Aleksandr qo'rqinchli tushida junglida yurganini va tishlik metal boshni ko'rganidan uyg'onib ketadi. Maraning aytishicha qabiladagi barcha odamlar xuddi shunday tush ko'rishar ekan. Kelin ham shunaqa tush ko'rganidan marliklar uni oldiga kelgan deb qo'rqib uyg'onib ketadi. Ertasi kuni Mara Alexga harflar bilan yozilgan qadimiy binolar qoldiqlarini ko'rsatadi. Aleksandr binolar parchalari orasidan taniq yozuvlarni tanib oladi. Keyin Mara Alexni vaqt mashinasi paydo bo'lgan joyga olib boradi. Alex vaqt mashinasiga nazar solib, hech narsa buzilmaganligini aniqlaydi. U o'tmishga o'zini vaqtiga qaytishga tayyor. Mara undan Kelinni o'zi bilan olib ketishini so'raydi. Mara nimadandir qo'rqadi va uni qo'rquvini Aleksandr sezib qoladi. Ularning suhbatini xavf haqida ogohlantiruvchi tovushlar uzadi. Mara marliklar kelganini tushunadi. Mara kelinni qutqarish uchun yugurib ketganini ko'rgan Aleksandr uni orqasidan quvalab ketadi. Marliklar maymunga o'xshagan va katta kuchga ega bo'lgan mavjudotlardir. Ular odamlarni drotik bilan otib, yopishqoq suyuqlik bilan belgilaydilar. Keyin ularni olomon orasidan topib, yer ostiga olib ketishadi. Aleksandr kelindi marliklardan qaytarib oladi. Lekin afsuski, bir marlik Marani yer ostiga olib ketadi. Alex Marani quvib yetishga urinadi, lekin u hech narsa qila olmaydi. Keyin qolgan qabila aholisidan uni qayerga olib ketishganligini so'raydi. Ular aytishdan bosh tortishadi. Shunda Aleksandr kelindan onasini qayerga olib ketganligini bilmoqchi bo'ladi. Bola uni arvoh yashaydigan joyga olib boradi. Bu arvoh Vox bo'lib chiqadi. Uni protsessori hali ham ishlamoqda va ko'p asrlar davomida yoniq holatda qolishi ham mumkin ekan. Vox Aleksandrga marliklar ham qachondir odam bo'lishgan, lekin ular yer ostida asrlar davomida yashashgani uchun o'zgarib ketishganligini aytadi va Aleksandr marliklarning g'orlariga kirishni topishi uchun nafas tovushlariga qarab yurishlari kerak bo'ladi. G'orga kirish joyida Aleksandrning qo'rqinchli tushdagi ko'rgan tishlik metal boshni yonida bo'ladi. U kelindan ortga qaytishini so'raydi va o'zi g'orga kirib va pastga tushadi. G'orlarda marliklar to'lib yotibdi. Ba'zilari g'alati mexanizmlarning ishlashini ta'mirlashmoqda. Boshqalari esa odamlarning suyaklarini g'ajishmoqda. Aleksandr Marani saqlanadigan joyiga yashirin holatda sezilmasdan o'tishga harakat qiladi. Lekin u tasodifan marliklar odamlarning qoldiqlarini tashlaydigan chuqurga tushib ketadi.
U yerdan uni maxluqlardan biri qo'li bilan tortib olib, Aleksni marliklarning boshlig'ini yoniga olib keladi. Uning qarshisida qafasda Mara o'tiribdi. Bu jonzot ko'proq odamga o'xshaydi, lekin uni terisi och ko'k rangda. Miyasi shunchalik katta bo'lib ketganki, umurtqa pag'onasi bo'ylab cho'zilgan. Shu tufayli bu jonzot qolgan marliklarni fikri bilan boshqara oladi va keyin telekinezga ega, ya'ni atrofdagi narsalarni boshqarib, odamlarni o'tmishini ko'ra oladi. U Aleksandrga aytishi bo'yicha, uzoq o'tmishda oy bilan sodir bo'lgan falokatdan keyin odamlarning bir qismi yer ostiga yashiringan, boshqa qismi esa yer yuzasida qolgan. Ko'p ming yillar o'tgach, ular shunchalik o'zgarib ketishganki, ba'zilari yirtqich ovchilarga, boshqalari esa ularning ovqatiga aylanishgan va endi marliklar yerni yuzasidagi yashaydigan odamlarni yeb oziqlanishadi. Marliklarni boshqaruvchisi Aleksning eng muhim bo'lgan savoliga, ya'ni o'tmishni nima uchun o'zgartirib bo'lmasligini aytadi. Keyin bu jonzot Aleksandrga vaqt mashinasidan foydalanib, o'zini vaqtiga ketishni talab qiladi. Aleksandr o'zini vaqtiga ketib qolsa, Marani qutqarib qololmaydi. Shunda Aleks vaqt mashinasini o'rindig'iga o'tiradi-da, Marlikni yoniga chaqirib, o'ziga tortib olib, vaqt mashinasini ishga tushiradi. Ularning o'rtasidagi olishuv oqibatida Aleks Marlikni vaqt sferasidan tashqariga itarib yuboradi. Shunda Marlik tez qarishni boshlab, tuproqqa aylanib ketadi. Aleksandr mashinani to'xtatganidan keyin uzoq kelajakda ekanligini tushunadi. Bu vaqtda marliklar g'orlardan chiqib, yerni ustini butunlay egallab olishgan ekan. Buni ko'rgan Aleks miyasiga bir reja keladi. U Mara bo'lgan vaqtga qaytadi va keyin u vaqt mashinasining mexanizmini bloklab, uni ishga tushiradi. Aleksandr darhol Marani qafasdan qutqarib, o'zi bilan olib ketadi va vaqt mashinasi portillab, g'orlardagi qolgan marliklarni kul qilib yuboradi. Hammasi tugagach, Aleks Mara va Kelinni bir paytlar uyi bo'lgan joyga olib keladi. O'tmishda esa Filbi Aleksning uyiga tashrif buyuradi. Uy ishchisi Filbiga Aleksandr yo'qolganligini va bir haftadan beri uyda emasligini aytadi. Filbi Aleksandrning ishlari yaxshi ekanligiga umid bildiradi va kino tugaydi. Endi xulosa qilsak ham bo'ladi. Filmda marliklarni boshlig'i o'tmishni o'zgartirib bo'lmaydi, chunki bu o'zgartirib bo'lmas taqdirligini aytadi. Men shunga yana bir fikr bildiraman. Haqiqatan ham Aleksandr o'tmishini o'zgartira olmasdi, chunki Emmaning o'limi vaqt mashinasini yaratishga yagona sabab bo'lgan. Shuning uchun uni vaqt mashinasi yordamida qutqarishning iloji yo'q. Boshqacharoq qilib tushuntiraman. Agar Emma o'lmaganda, u vaqt mashinasini ixtiro qilmagan bo'lar edi. Emma o'lgani uchun uni qutqaraman deb vaqt mashinasini ixtiro qilgan. Bu paradoks. Shunaqa paradoksni Patrul Vremeni degan kinoda zo'r qilib ko'rsatgan. Afsuski, bu kino o'zbek tiliga tarjima qilinmagan ekan. Demak, eslatib o'taman. Vaqt mashinasi filmini to'liq shaklini Telegram kanalimda ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimning manzili izohda yozib qoldirilgan. YouTube'dagi kanalimga o'tsalaring, boshqa zo'r videolar ham bor. Videoga like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha. Xayr.